bir yigit Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni oldilariga kelib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, menga zinoni ruxsat bering degan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u yigitga urushmasdan chiroyli bir tarbiyaviy yo'l bilan tushuntirgan ekanlar. Sen o'z onangga zinoni ravo ko'rarmiding deb savol bergan ekanlar. Shunda u yigit, yo'q, aslo yani xohlamayman. Boshqalar ham o'zini onasiga ravo ko'rmaydi. Sen opanga ravo ko'rarmiding zinoni? Yo'q, ravo ko'rmayman. Boshqalar ham opasiga ravo ko'rmaydi. Sen singlingga ravo ko'rarmiding? Yo'q. Men singlimga ham ravo ko'rmayman. Qiz farzandingga ravo ko'rarmiding? Yo'q, ravo ko'rmayman. Ammangga ravo ko'rarmiding? Yo'q, ravo ko'rmayman. Xolangga ravo ko'rarmiding zinoni? Yo'q, ravo ko'rmayman. Boshqalar ham, ya'ni ana shu o'zini ayol qarindoshlariga zinoni ravo ko'rmaydi. Deb, ya'ni hozir men so'zma-so'z emas, umumiy bir hadisni mazmunini tushuntirdim. Shunda u yigit Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldlaridan chiqib ketganida zino eshigi u yigit uchun batamom yopilgan edi. Eng bu dunyoda eng nafratlangan ishi zino edi. Hozirgi kunda bizning jamiyatimizda erkaklarimiz achinarli holat, lekin bu gapni gapirish kerak. Kimdir gapirish kerak. Achinarli holat o'zini ahli ayoliga nisbatan xohlashmaydi, lekin birovni onasini, singlisini, opasini, ammasini, xolasini, qiz farzandini zinoga da'vat qilishadi. Agar erkaklardan shu ishga nisbatan talab bo'lmasa, o'sha qizlar ham taklif ko'rsata olishmay qolishadi.